Assalamu alaikum. Welcome back to New Concept English Book 2. Today is Tuesday, September 17th, 2019. Assalamu alaikum savodashlar. Yangi o'quv ingliz tili ikkinchi qism darsligimizga qaytib kelganingizni qizg'in qarshi olamiz. Undaqda biz boshqa gaplarni qo'yib darsimizga kirib ketdik. Lesson 3. Bugun o'rganganimiz 3-chi dars, ya'ni please send me a card. Okay? Aldı bilen adetimiz boyunca sözlerini tez bir okup meyanları bilen tanışıp çıkaylı. Number 1, send. Send. Number 2, postcard. Postcard. Number 3, spoil. Spoil. Number 4, museum. Museum. Number 5, public. Public. Number 6, friendly. Friendly. Number 7, waiter. Waiter. Yaki bunu waiter deb T harfini urg'ulab qilib aniq T qilib o'qisak bo'ladi, ha? Ya'ni waiter deb. Yaki men o'qigandak waiter deb o'qisangiz xato emas, chunki endi mening o'quvim kundalik turmushdagi o'qilishiga bo'lib amerikaliklarning o'qishi. Okay? Number 8, lend. Lend. Number 9, decision. Decision. Number 10, whole. Whole. Number 11, single. Single. Xo'sh savodashlar, yuqoriqilar so'zlarning o'qilish ahvoli hamda ma'nolari bilan tanishib chiqaylik. Qarang, number 1, send. Avatish degan gap. Masalan, send me an email desak nima bo'ladi? Menga el-xat avatgan degan gap bo'ladi. Masalan, I will send you masalan card desak, bugungi darsimizdagi mazmunga tatbiq qilsak, masalan, I will send you a card degan nima? Men senga bir открытка avataman degan gap. Okay? Agar menga bir открытка avatgan demoqchi bo'lsangiz nima deysiz? Abayqidek send me a card deysiz. Albatta открытканы qandaq to'liq atsak postcard bo'ladi. Endi qisqartirib card deb ataydi odatda. Okay? Ikkinchi so'z qarasangiz naqsh yo'q, postcard. Qarasangiz post degan pochta degan gap yoki pochtaning card degan kartoshka bo'lsa, shu pochtaning kartasi degan gap amaliyotda shu открытка degani. Okay? Inglizcha qisqartirib buni qanday card deb ataydi. Bo'lib, please send me a card degani menga открытка avatgan degan gap. Okay? Number 3, spoil. Spoil degan buzib etish degan gap. Masalan, yomon o'gitib qo'yish degan ma'nosi bor. Buzish, yomon o'gitish degan ma'nosi bor. Okay? Masalan, yomon o'rgangan bola deganni inglizchada qanday? A spoiled kid deydi. Men hozir do'skamni ichib yozaya, aniq ko'rib olam. Spoil degan yomon o'gitish yoki buzish bo'lsa, spoilning keyiniga ed ni qo'shib, shunga sifat shaklini yasaymiz. Demakchi spoiled bo'lgandan keyin buzilgan, yomon o'gitilgan degan bo'ldi. Bir yezib o'taya. Do'skamni oldin ichib olmabdi, men kechiring. Asli oldin ichib olgan bo'lsam, mushu isrofchilikning oldini oladiq. Okay. Chidab o'tag'iningizga rahmat. Qochib ketmang, ya. Okay, unda esa mana kelib qoldik. Okay. A spoiled kid bo'lsa nima bo'ldi? Bir yomon o'gitilgan bola bo'ldi. Okay? Masalan, nima desa shuni qilib berib degandek-ku. Xo'sh, spoiled nima bo'ldi? Spoil so'zning o'zi, ya, asl nusxasi, asl shakli demakchi. Fe'l buzib etish, masalan, yomon o'gitish degan ma'nolar bo'lsa, spoiled deb keyiniga ed qo'shilsa, uning sifat shakliga o'zgarayotgan, ya'ni buzilgan yoki bo'lmasa yomon o'gitilgan degandek. Okay? Number 4, museum. Bu muzeyxona degan gap, ko'rgazmaxona degandek-ku. Ko'rgazmaxona, muzeyxona deganlarni museum deymiz. Number 5, public. Bu ommaviy degan gap. Savodashlarga yana bir so'z ma'lum, dal mush so'zningki qarshisi, ya'ni shaxsiy degan gap. Unimda private. Birinchi darsda o'rgangandik. A private conversation deb, bir shaxsiy parang deb. Xo'shunda bo'lsa, public degan nima? Ommaviy. Naqashi private ningki aksi. Masalan, public place deydi, ommaviy o'rin degandek-ku.
Mesela public park deydi. Ammi bakça degende. Okay? Number 6, friendly. Bu dostane degan gap. Qarsangiz so'zdan chiqib turdi. Ly qo'shilgan diklarning bo'ldi, ravish bo'ldi. İsmingizda friend bo'lsa, ya'ni ly ni tashlasak nima bo'ladi? Ism bo'ladi. Ya'ni do'st. Ag'ina degandek. Okay? Bugun ham the friendly, ya'ni do'stona alda degandek ma'nosi bor. Number 7, waiter. Men abiyam waiter deb o'qiyman dedim. Odatdagi kundalik turmushdagi o'qilishi bu, ya'ni bo'lib Amerika qonunki. Waiter. Endi o'qsaq buni T harfini urg'uliq qilib o'qsaq qandaq? Waiter deb o'qsaq xato emas, okay? Bu kutkichi degan gap. Xo'sh, kutkichi bu jumi. Shuna diqqat qilaylik. Kutkichi bo'lsa waiter bo'ldi. Mana shundaq. Endi buni bir selishtirib o'tib kelsak, ayol kutkichi bo'lsin bo'ldi, waitress bo'ldi. Okay? Men o'tirdiki VS ga diqqat qilyapsiz. Men ikki so'zni selishtirganda ishiltirgan bir qisqartirilma so'z bu. Versus degan gap o'qilishi, to'liq o'qilishi. Bo'libmi? Men dars o'tganda, masalan, so'zlar bilan selishtirganda ko'p ishiltman buni. Okay? Waiter versus waitress. Ya'ni waiterni waitress ga selishtirib. Waiter degan nima? Kutkichi, waitress degan ayol kutkichi. Okay? All right. Number 8, lend. Lend degan ariyat berish degan gap. Ariyat berish chumi? Ariyat elish nima deymiz inglizchada? Mana hozir shuni selishtiramiz albatta. Yuqorqi o'xshasha. Lend deganni nima dedik? Ariyat berish dedik. Unda aslida buni qaysi so'zga selishtiramiz? Ariyat elish selishtiramiz albatta. Ariyat elish nima deymiz inglizchada? Borrow. Borrow. Okay? Lend, borrow. Xo'sh, lend degan nima bo'ldi? Ariyat berish, borrow, ariyat elish bo'ldi. Okay? Number 9, decision. Bu qaror degan gap. Qaror. Ism, albatta so'z turkum jihatdan ism. Buningki fe'l shakli bor deb, cho'qim yodingizda bor. Fe'l degan nima? Decide bo'ladi. Okay, oldidan decision yozay. Decision degan nima? Ism shakli. Decide degancha fe'l shakli bo'ladi. Okay? Demakchi, yangi o'quv inglizning ikkinchi kitobiga kirdingiz degan gap, so'zligingiz hamda asta-asta kengayib ketadi. Qaysi jihatdan deganda, masalan, o'xshash ma'nolik so'zlar jihatidan yoki qarama-qarshi ma'nolik so'zlar jihatidan yoki bo'lmasa o'xshamagan so'z turkumlari jihatidan. Demakchi, hamda bir so'zni o'rgangan vaqtida qanday shu so'zga munosabatlik, masalan, qarama-qarshi ma'nolik so'z yoki bo'lmasa o'xshash ma'nolik so'z, hattoki o'xshamagan so'z turkumlarini birga o'rganib oladigan gap bundan keyin hamda. Okay? Mana bu inglizchangizningki bag'ansir yaxshilanib ketishiningki bir belgisi hisoblanadi. Yoki muhim bir tarkibiy qismi hisoblanadi. Okay? Number 9, uzun gapning qisqasi decision nim bo'ldi? Qaror bo'ldi, ism shakli ma'no so'zningki. Number 10, whole. Whole degan butun degan gap. Masalan, whole body bo'lsa, butun badan bo'ldi. Whole day bo'lsa, butun kun degandek-ku. Okay? Number 11, single. Bu single'ningki bir necha xil ma'nosi bor. Bugungi darsimizdagi ma'nosi taq bir degan gap. Taq bir. Okay? Buning yana bir ma'nosi bor, bo'ytaq degan, masalan, to'y qilmagan degan-ku. Single. Shu to'y qilmagan, bo'ytaq degan chaqdagi ma'nosini qarama-qarshi so'z bilan selishtirib o'rganib olsak, to'y qilgan deganni nima deymiz? Married deymiz. Okay? Masalan, are you single or married deb so'raydi. Siz bo'ytaqmi yoki to'y qilganmi deb. Nima single degani taq yolg'iz demakchi-ku. Yani ko'shma ma'nosi hamda bo'ytaq degan ma'nosi bor. Okay? Single to'y qilmagan, yolg'iz yoki bo'ytaq, married to'y qilgan degandek. Bugungi darsimizdagi ma'nosi nima ekan? Taq bir degan gap. Okay? Yoki birlar. Xo'sh, yuqorqilar so'zlarningki o'qilish ahanglari va ma'nolari bo'ldi. Hamda biz tez ma'vu darsimizningki temasiga bir nazarimizni og'dirib olsak, qarang. Please send me a card dedi. Send me degan menga avating degan gap. Yoki avating menga so'z ma'nosi bo'yicha olsak. A card, bir kartoshka yoki yana открытка qartilgan. Ya'ni avating menga bir открытка degan gap ekan.
please'ni takallub ma'nosida singdirib etsak bu jumlaga jonliq tarjima qilib nima degan gap bu? Mana bir открытка avatinga degandekchu. Mana bir открытка avatsingizchu degandek. Okay? Biraylarninki yana bir odamga shuna bir nima qilayotgani yana bir odamdan o'tinayotgani deylik. Avasingiz o'pika, avatsingizchu degandek bir xil taqozolik bilan, okay? Xo'sh, darsga munosabatli etmoqchi yangi so'zlar, ularning ma'nolari, hattoki darsning temasi bilan tanishib chiqdik, hamda qanday qilatdik? Tekstni o'rganamiz albatta, yana passageni o'rganamiz. Passageni o'rganishdan burun, shu passageni o'rganib bo'lib, biz javob berishga tegishli bir savol bor. Shu savolni tushunishga to'g'ri keldi. Nimasi bu savol? How many cards did the writer send? How many cards? Qancha открытка degan gap bu. Biz qancha открытка deymiz. Inglizchada qancha открыткалар deb bunda oladi jumla. Ingliz tilida shu jumlada bo'libmi so'zlarningki shu birlik saqlashiga bak ahamiyat beradi. Demakchi jumlaning egisi, xabari, anonkin ism degan narsalar qanday so'z turkumi jihatdan demakchi. Birdaklikni saqlash kerak. Hammasi shuningga bo'ysunadi. Agar how many degan bo'lsa qanday bu yerda qancha deb ko'plikni so'rayotganligi chiqib turdi. Onun kendinden ergişip yatqana isminin kendine çokumki as qo'shiladi. Okay? Biz Uyg'urchada undaq diqqat qilib ketmaymiz. Bu Uyg'ur tilininki qandaqdir kamtikligi emas. Bu Uyg'ur tilininki ifodalash odati shunday. Lekin ingliz tilini qandaq ifodalash odati shunday qildi. Masalan, as deb cardning kendiga cho'qim as qo'shilib keldi. Hargizmi how many card demaymiz-mi? Ba'zi odamlarninki ingliz so'zlaganda ancha diqqat qilib ketmaydiganligiga men diqqat qilgan. How many card deb ketaverdi. No, how many cards deb yapıyor? How many cards? Uyg'urchada desangiz bo'ladi, qancha открытка deb. Lekin inglizchada qanday qancha открыткалар deb bunda oladi demakchi. Okay? Xo'sh, qancha открытка deydi Uyg'urchaning odati bo'yicha desak. Did the writer send? Abdur avatdi deydi. Ya'ni Abdur qancha открытканы avatdi degan gapkan bu. Okay? Abdur qancha открытка avatdi? Okay. Biz nima bo'lsin mayli. Tekstni tushunib boqaylik qarang. Passage. Lesson 3. Please send me a card. Shu savol ana ko'rayotganingiz shu. How many cards did the writer send? Abdur qancha открытканы avatdi dedi. Qancha открытка avatdi. Bunda qilmaymiz. Odimiz bo'yicha men bir o'qiyman. O'qib bo'lgandan keyin tarjimasini deyman. Undan keyin mashq tushib ketamiz, okay? Postcards always spoil my holidays. Last summer, I went to Italy. I visited museums and sat in public gardens. A friendly waiter taught me a few words of Italian. Then he lent me a book. I read a few lines, but I did not understand a word. Every day I thought about postcards. My holidays passed quickly, but I did not send cards to my friends. On the last day, I made a big decision. I got up early and bought 37 cards. I spent the whole day in my room, but I did not write a single card. Xo'sh, o'qilishim shundoq. Agar xohlasangiz qandoq, yana bir qatim kayniga yondirib, demakchi bu videoni har bir jumlani o'qib bo'lganda takkida bir to'xtab, agishib o'qisangiz texmi yaxshi. Albatta, sharoit yar bergan bo'lsa, menga agishib o'qigan bo'lsangiz, men uni saqlab turgan bo'lsam, bak yaxshi bo'ladi, lekin menda biz qilish tegishli ish bakcha bo'lg'ashqa, eng muhimi yana mashqni tafsiliy ishlamasak bo'lmaydigan bo'lg'ashqa o'qishga jiq vaqt sarf qilolmaymiz. Okay? Lekin sizda kontrollik bo'lgandan keyin yana kayniga yondirib ko'rsangiz bo'lgandan keyin ishlar qilishingizni umid qilaman. Okay? Xo'sh, ma'nosini tushunib o'taylik. Passage'ninki qarang. Postcards always spoil my holidays. Открыткалар davomli buzudi mening dam olish kunlarimni dedi. Okay? Holidays degan dam olish deyli, dam olish
o'tkazish deymiz o masalan. O'zingizning turishlik joyidan ketib boshqa bir yerga borib demab kelgan shuni holidays deymiz o. Okay. Demakchi, adkirtlar doim mening damalishlarimni buzdi deydi. Okay. Bak tushunishlik jumla bu, ta'siri yo'q. Bu bir hozirgi oddiy zamondagi bir jumla. Okay. Odat xarakterli bir sharkatning ifodalaridir. Okay. Deb bo'lib bunday deydi qarang. Last summer I went to Italy. O'tgan yoz men bordim Italiyaga dedi. Endi o'tgan oddiy zamonga o'tib ketdi qarang. Oldidagi birinchi jumla nima? Hozirgi oddiy zamonda ifodaladi. Nimishqa odat xarakterli bir o'y fikr bo'lg'ashqa, sharkat bo'lg'ashqa. Doim ishda bo'ladi demakchi. Okay? Endi konkret qilib o'tgandagi bir ishni bizga bayon qilib berdi qarang. Yine last summer I went to Italy. O'tgan yoz men Italiyaga bordim deydi. Okay? Went, go-ni o'tgan zaman shakli. Shunaqmi? I visited museums and sat in public gardens. Visited, visit ni o'tgan zaman shakli. Sat, sit ni o'tgan zaman shakli. Shunaqmi? Ha. Men ziyorat qildim muzeyxonalarni va o'ltirdim. Okay? In public gardens. Amvi bog'larda deydi. Garden degan parkqa o'xshamaydi savolishlar. Park degan bog'cha, cho'ng tipdagi bog'cha. Bo'libmi public park bo'lsa, cho'ng tipdagi bog'cha bo'ladi. Ma public garden degancha gullik bog', okay? Parkqa o'xshamaydi deganim shu. Ma degan gullik, ya'ni bog' o'ran deganda qanday bir ma'nosi bor. Xo'sh, nima degan gap bu? Men ziyorat qildim muzeyxonalarni va o'ltirdim ommaviy bog'larda deydi yoki gulliklarda deydi. Okay? Albatta bu ingliz tarjima qilganim, uyg'urcha desak buni nima deymiz? Men muzeyxonalarni ziyorat qildim va ommaviy gulliklarda o'ltirdim deydi. Diqqat qilinglar, o'tgan oddiy zamonda bayon qilinadi. O'tganki bir ishni bizga bayon qilib beradi. A friendly waiter taught me a few words of Italian. Bir do'stona, friendly degan do'stona bu. Waiter, kutkichi, ya'ni bu kutkichining gapi ma'va. Demakchi bir do'stona kutkichi, buni kutkichi deb tarjima qilishning hojati yo'q. Taught me, o'rgatdi menga dedi. A few words, bir necha so'zlarni dedi of Italian, Italyanchining bir necha so'zlarini deydi. Hamishada savodashlarga deb qo'yadigan muhim bir gap a few deganning ma'nosi. Okay? Bu a few degan nima desangiz amaliyotda 2 yoki 3 degan gaplar. 2 dan 3 gacha. Biz uyg'urchada 2-3 deb qo'yamiz-ku. Ha. 2-3 do'stim ketdi ekan yoki 2-3 kundan keyin bunday qilaman deb qo'yamiz-ku. Inglizchadagi a few degan naq mushu gap shu. 2-3 deb asoq bo'ladi. Albatta bir qancha deb asoq bo'ladi, lekin to'g'ri tarjimasi buningki a few-ninki 2-3. Okay? Qo'shimda olsa a friendly waiter taught me a few words of Italian degan ekan. Bir do'stona kutkichi menga italyanchadan 2-3 so'z o'rgatib qo'ydi deydi. Taught me, o'rgatdi. Okay? O'rgatdi, o'rgatib qo'ydi. Tushunishlikmi? Bir do'stona kutkichi menga italyanchadan 2-3 so'z o'rgatib qo'ydi deydi. Diqqat qiling, ma taught ninki teach ning o'tgan zaman shakllanganligiga diqqat qilyapsiz. O'rgatish. A few words of Italian degan ekan, shu italyanchadan bir qancha so'z yoki 2-3 so'z degan gap. Then he lent me a book. Ondan degan gap bu, then degana. He lent me a book. U ariyat ba'di menga bir kitobni dedi. Lent degan nima? Lend ning o'tgan zaman shakli. L-E-N-D bo'lsa asl shakli fe'lning ariyat berish. Lent, ya'ni L-E-N-T bo'lsa nima? Ashning o'tgan zaman shakli bo'ldi, ya. And then u menga bir kitobni ariyat berdi deydi-ku, okay? I read a few lines, but I did not understand a word. I read. Ma'lum bu read deb o'qimay, read deb o'qidingiz-ku. Esingizda tuting, ha? Yezilishi o'qma o'xshash, asl shakli bilan o'tgan zaman shaklining ma so'zningki, ma fe'lningki. Asl shakli read deb o'qiladi, o'tgan zaman shakli read deb o'qiladi, lekin yezilishi o'qma o'xshash. Unda
Qaysining qaysi ekanligini zari qanday bilamiz? Albatta gapning o'ramidan bilamiz. Bu bir o'tgandagi bir ya'ni o'tgan zamondagi bir ish harakatni yoki voqeani bayon qilib berayotgan bir maqola o'qishga yoki hikoya o'qishganda tabiiy holda o'qigandim, ya'ni o'qidim degan o'tgan zamonda keldi debla tushunamiz buni. Okay? Shuning uchun tabiiy holda I read deb o'qiymiz demakchi. Xo'sh, I read men o'qidim. Nimani? A few lines. 2-3 qurni deydi. Lines degan nima? Qurlar. Bu aniq qo'y. Demakchi men o'qidim bir qancha qurlarni yoki 2-3 qurlarni dedi. But lekin I did not understand a word. Men tushunmadim bir so'zni. Lekin men bir so'zni tushunmadim degan gap qo'y. I did not understand. Men tushunmadim. Agar men tushungandim yoki tushundim demoqchi bo'lsa qanday deydik? I understood deydik. Understand nang o'tgan zaman shaklini understood. Okay? Xo'sh, I read a few lines but I did not understand a word degan nima bo'ldi? Men 2-3 qurni o'qidim, lekin men bir so'zni tushunmadim deydi. Okay? That bo'lib every day I thought about postcards. Har kuni men o'yladim deydi. Thought degan nima? Think nang o'tgan zaman shakli o'ylash. Har kuni men o'yladim deydi. Nima to'g'riliq? About postcards. Открыткалар to'g'riliq deydi. Ya'ni men har kuni открыткаларni o'yladim deydi degan gap bu. Har kuni men открыткаларni o'yladim deydi. Yoki xiyol qildim deb olsam bo'ladi-ku. Har kuni men открыткаларni xiyol qildim deydi. My holidays passed quickly. But I did not send cards to my friends. My holidays passed quickly degan nima? Mening dam olish kunlarim passed, o'tdi, quickly, tez orada deydi. Past degan nima? Past nang o'tgan zaman shakli albatta. O'tish. Tushunabmi? Mening dam olish kunlarim o'tdi, night, tez orada deydi. But I did not send cards to my friends. I did not send degan men avatmadim degan gap bu. Agar I sent bo'lgan bo'lsa, ya'ni send ning o'tgan zaman shaklini S-E-N-T bo'ladi. Agar I sent cards to my friends bo'lgan bo'lsa, men do'stlarimga открыткаларni avatdim degan bo'ladi. Hozir I did not send deydi. Men avatmadim deydi. Okay? Ya'ni men do'stlarimga открытка avatmadim deydi. On the last day I made a big decision. On the last day degan nima? Eng oxirgi kunida deydi. Last day degan eng oxirgi kuni qo'y. On deganchi albatta shuni oldiga keldi-ku. On da hargiz in yoki at demaymiz. On the last day eng oxirgi kunida deydi. I made a big decision. Made degan nima? Yasash degan gap. A big decision degan bir cho'ng qaror degan gap. Biz bir cho'ng qarorni yasadim, cho'ng qarorni qildim deymiz, Uyg'urcha jonli qilib. Demakchi eng oxirgi kuni men cho'ng bir qaror qildim deydi. I got up early and bought 37 cards. Got up degan nima? Get up nang o'tgan zaman shakli albatta. O'rindan turish-ku, early, baldur deydi. Men baldur o'rnimdan turdim deydi. And shundaqla bought 37 cards. Bought degan nima? Buy nang o'tgan zaman shakli. Setib olish-ku, unda setib oldim deymiz o'tgan zamanda. 37 37 cards открыткаларni. Ya'ni men atigan o'rnimdan turdim da, yoki shundaq atigan o'rnimdan turdim va 37 dona открытканы setib oldim degan gap bu. I spent the whole day in my room. Spent degan nima? Spend nang o'tgan zaman shakli. Ya'ni o'tkazish. Nima? Vaqt o'tkazish qartilgan. I spent the whole day. Whole day degan butun kun degan gap bu. Men o'tkazdim butun kunni dedi. In my room, xonamda yoki mayadamda. Hotel room qartilgan deb tushunsak, bu cho'qim mehmonxonada turdi desak, masalan, in my room degan shu mening yotqimda dedi. Ya'ni men butun kunni yotqimda o'tkazdim degan gap bu. I spent the whole day in my room. But lekin I did not write a single card. I did not write degan men yozmadim degan gap. Agar men yozdim demoqchi bo'lsak, nima deydik? I wrote deb write no o'tgan zaman shakli wrote ni ishlatyapti. Shundaqmi? A single card. Bir dona открытканы deydi. Ya'ni men
bir atkırtkını mı yazmadım degan gap bu. Yani bir taq, hatta birini mi yazmadım demekçi. Okay? Single degan bir şeydir şu. Taq, bir degan ma'nosi var. Adam deb bulduk. Demekçi men bütün bir kunni yatqinda o'tkazdim, lekin bir tal atkırtkını yazmadım deydi. Nima ma'no chiqdi bu nimadan passagedan savolashlar bu tekstdan da qarasangiz. Bu adam qandaq? Shunchalik agatkisi bor, yozg'isi bor atkırtkılarni. Do'stlarga agatkisi bor. Lekin qandaq shu qo'li bormaydi ekan. Okay? Xo'sh, unda olsa darsninki temasini tushunganda qildingiz. Please send me a card degani shu. Masalan, qarashtirib ma'lum birisi deyli, do'stlardan birisi. Shunchalik taqozo buningki atkırtka avatishiga. To'lama afsus bu shu avat bo'linmaydi ekan. Qo'li bormaydi ekan shu atkırtkılarni yezishga. Shunaqmi? Okay? Bu bir odat xarakterlik bir ish. Demakchi, odamning odati mushtaq qolsa amal yo'q. Masalan, bir ishni qilg'isi bor, lekin qilib bo'lmaydigan shu ishni qilib bo'lmaydigan. Xo'sh, shu darsning temasidan chiqib turdi, bir xil ma'lum bir do'stimning intayin taqozolik bilan buningdan bir atkırtk kutayotganligi. Okay? Please send me a card deb bir xil yalvargandek bir xil nima qilyapti. O'tinayotgandek bir gap qilyapti. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, tushunib oldingiz? Tekstni, passageni endi biz qanaqa qilamiz albatta ma'sualga javob berib tez oldiqanda mashq tushib ketamiz. How many cards did the writer send? Abdur qancha atkırtkini avatdi degan gap bu. Javob nima? He sent no cards. Okay? He sent no cards. Bu yo'q atkırtkılarni avatdi. Ya'ni hech qanday atkırtka avatmadi degan mustad desak bo'ladi. He sent no cards. Okay? He sent no cards. So'aldan deb so'raganda how many cards did the writer send deganda biz he sent no cards. Bu atkırtka avatmadi desak bo'ladi. Okay? Yoki bo'lmasa he demay qandaq albatta the writer did not send any cards at all desak bo'laverdi-ku. Ya'ni Abdur avatmadi hech qanday atkırtkılarni did not send any cards at all. At all degan qat'iyla degan gap qo'yilib, inkor jumlalarda bo'lib malqa. Ash ishningki bo'lanmaganligini texnik kuchaytirib berish roli bor. Qat'iyla degandek ma'nosi bor. Shunaqmi? Ya'ni Abdur hech qanday yana qat'iyla hech qanday atkırtkini avatmadi degan gap. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, andaq javob bersak bo'ladi, mundaq javob bersak bo'ladi. He sent no cards, yoki the writer did not send any cards at all. Xo'sh, endi biz qanaqa qilamiz? Tekst to'g'riliqni shunchalik bo'lsin, qildigan ishimiz endi so'zliklarni qayta yezib, yodlab, anondan keyin tekstni, passageni qayta yezib, yodlab, hattoki o'qib, masalan, küçülüp yazıp, demekçi, yadlap, cık okup kısınız özünüz için yaxşı. Okay? Endi biz qandaq abayqı düşençilerimizge asasen derhal məşq işlaydı ısıqda qarang. Summary writing. Məşqimizdeki birinci bölükü nimeti xulası yazıqçılığı. Bunda olsa bək diqqət qılaylı ya. Ma xulası yazıqçılığında bizden 7 sual soraydı ekan. Bu 7 sualga berdigan javobimizdagi so'zlarning soni 50 dan oshmasligi kerakga qarang. Answer these questions in not more than 50 words. Bunu savollarga 50 dan oshmagan so'zlar bilan javob bering degan gap bu. Number 1, do postcards always spoil the writer's holidays or not? Degan gap bu. Atkırtkılar degan gap bu. Do postcards always spoil? Yani atkırtkılar daim buzamdı degan gap bu. Okay? Do postcards always spoil? Atkırtkılar daim buzamdı. Nimini? The writer's holidays. Abdurning dam olish kunlari ne deydi? Or not? Ya emasmi deydi. Yani canlıq tərcümə qilsaq başdan oyoq nima bo'ladi bu? Atkırtkılar daim Abdurning dam olish kunlarini buzamdı yo'q
degan gap bu. Spoil, buzish. Okay? Buningga nima deb javob beramiz arkadaşlar? Men deb bermay qarang, ha? Yes, they do. Buningda do that or not degandan keyin yes they do yoki no they don't deb javob berish kerak bu. Okay? Demakchi qisqa javob yes they do. Chunki avtor 5 degan tekstninki boshlangan yerda doim shunaqa qiladi, открытыlar meningki damlashlarimni buzib o'tadi deganda. Okay? Qisqa javob bersak yes they do. Agar uzun javob bersakchi yes, postcards always spoil the writer's holidays deb javob beramiz. Qisqartla yes they do desak bo'ladi, buni siz bilasizda. Okay, number 2 3 4 5 6 7 laqında o'zingiz qolib qoldi. Buni men ishlab bersam sizga qiladigan ish qolmaydi. Bugungi odam siz cho'qim azroq ta'lishingiz kerak, azroq peshondan ta'chiqimiz bo'lmaydi. Okay? 50 ni ishib ketmişsiz, sanab beqishga diqqat qiling, ahamiyat bering. Nimish qunda deyman, nimish cho'qim o'zingiz ishlamasınız bo'lmaydi, nimish bak ishlashingizni tavsiya qilaman desangiz, buni deyish hajatsiz. Men oldinmi degan oldingi darslarda shundaq bir yo'linish qarab ketyapsiz inshaalloh. Kitobning oxiriga borganda, anan keyin 3-qismlarga o'tganda rasmiy maqola yozadigan bo'lib ketasiz. Okay? Shuning uchun, shuning tayyorliqlarim bor, shuning asosi. Ya'ni hozirdan boshlab shu yeziqchilik qat'iy nim qilmang, sal qarmang. Qo'shimda olsa usiz qoldi, endi ikkinchi bo'lak mashqninki key structures, ya'ni halqiliq qurilmalar degan gap. Bu qurilmalar jumla qurilmalari qarlı. Okay? Bundan qandaq bir mashq ekan bu ko'p aqayli. What happened degan temadagi bir mashq ekan qarang. Talabida read this short conversation. O'qing ma'vu qisqa dialogni deydi. Okay? Pay close attention to the verbs in italics. Pay degan bering degan gap bu. Ya'ni diqqat bering deb bering, ha? Pul to'lashga pay deb demakchi, to'lash deb tarjima qilsaqmi, diqqat berishga berish deb olamiz va pay close attention. Bering yaqin diqqatni deydi. Close attention degan shu yaqin diqqat yoki astoydillik bilan diqqat qiling degan ma'nosi bor va close attention, ya'ni pay close attention, nayda diqqat qiling demakchi. To the verbs, fe'llarga, qaysi fe'llarga in italics, yanto harfda yozilgan demakchi. Dasa nima degan gap bu? Yanto harfda yozilgan fe'llarga nayda diqqat qiling deydi. Okay? Each of these verbs tells us what happened. Each of these verbs degan nima? Bu fe'llarning har birisi degan gap. Ya'ni har birisi bu fe'llarning deganda biz bu fe'llarning har birisi deymiz. Each of these verbs, okay? Nima qildi? Tells us deb berdi bizga. What happened? Nima bo'lganligini yoki nima yuz berganligini deydi. Ya'ni bu fe'llarning har birisi bizga nima bo'lganligini deb berdi deydi. Diqqat qilaylikmi? Boshdan oxir bir tushunib olsak, ma talab nima mashqninki. Bu qisqa dialogni o'qing. Yanto harf bilan yozilgan yoki yanto harfda yozilgan fe'llarga diqqat qiling deb bo'lib, bularning har birisi, ya'ni bu fe'llarning har birisi bizga nima ish yuz berganligini deb beradi deydi-mi? Okay? Nima ish yuz berganligi degan shu fe'l degan gap ku yoki jumlaning xabari, ha? Okay? Undan boshladimi? Policeman deydi qarang. Did you see the accident, sir? Shunisiz-a? Did you see the accident, sir? Did you see degan ko'rdingizmi degan gap bu. Nimani the accident qatnash voqeasini dedi yoki voqeani. Sir, efendim. Did you see the accident, sir? Nima bo'ldi? Siz qatnash voqeasini ko'rdingizmi, efendim dedi. Men qopibdim dedi. Kishi. Yes, I did. Ko'rdim degan gap bu. The driver of that car hit that post over there dedi. The driver of that car degan chauffeur. Yani a maşının şoförü degan gap bu. The driver of that car degan. Nima qildi? Hit. Yanto yozildi qarang, ama fe'l diqqat qiling. Hit degan urish degan gap. That post, stolba deydi. Stolbaga deydi. Yani stolbaga urdi mashinani demakchi bu. Over there, yerdeki. Qaysi stolba? Kendinin yerdeki deydi. İngilizce ifadelendim. Söz ma'nosi bo'yicha deb bersam, şoför, yani a maşının okay, maşının şoförü demakchi bu. O yerdeki stolbaga urdi deydi. Okay? Yoki stolbini urdi deydi. Hit, urish.
deganda policeman der what happened dedi. Nima ish yuz berdi? Qanday bo'ldi? Qanday deb tafsilotni so'ramoqchi-ku. Qanday bo'ldi yoki nima bo'ldi dedi. Deganda man qopib a dog ran across the road and the driver tried to avoid it. Yanto arab yozilgan fe'llarga bak diqqat qiling. A dog bir ish dedi. Ran yurgan dedi. Running o'tgan zaman shakli across kesib mesela ma'lum bir yani kesib yugurish demakchi. Nimani kesib demakchi across the road. Yo'lni kesib dedi. A dog ran across the road deganmi bir ishit yo'lni kesib yurgan dedi. And shuning bilan the driver chauffeur dedi tried urindi dedi. Nima qilishga urindi? To avoid it. Uningdan o'zini qochirishga dedi. Avoid degan o'zini qochirishga. Demakchi bu jumlani oldi keyin tushunsak nima bo'ladi? Bir ishit yo'lni kesib yurganda chauffeur uningdan o'zini qochirishga urindi dedi. The car suddenly came towards me. Mashina suddenly tuyuqsizla came keldi dedi towards me. Manga qarab dedi. Towards me degan manga qarab degan gap qo'y. Unda bo'lsa mashina tuyuqsiz manga qarab keldi dedi. It climbed on to the pavement. Climbed degan climb nomisi o'tgan zaman shaklida. Yamishish degan gap qo'y. Naga on ustiga dedi. Nimani to the pavement. Ma odam mangdigan yo'lning chetidagi odam mangdigan yo'llar qo'y. Çoğun yollarning chetida, eng chetida odam mangdigan piyodalar yo'li bo'ldi-ku, shuni demoqchi. Pavement degan piyodalar yo'li. Ya'ni u yamishib chiqdi piyodalar yo'liga deydi. And crashed. And then so'qildi deydi. Crash degan so'qilish-ku into that post. Avu stolbiga deydi. Misali inglizcha misal ifodalaydim. Crash into that. Bir narsaga so'qilish deganda crash into that. Into degan amaliyotda bir narsaning ichiga degan gap bu. degan ma'ni bildirdi. Bu yerda crash into degani shu ma'lum bir narsaga qarab so'qilish. Qarab shu into ni ishlatdi demakchi. Ichiga demakchi. Ichiga so'qildi. Ma'lum bir narsa qarab so'qildi. Okay? Xo'sh, unda oldi keynini tushunsak nima bo'ldi? U mashina demakchi. Yamishib chiqdi piyodalar yo'liga va so'qildi av stolbiga dedi. Deganda policeman qo'pib what did you do? What did you do degan nima? Siz nima ish qildingiz degan gap qo'y. Deganda man qo'pib I ran across the street after the dog. Run o'tgan zaman shakl bilyapsiz. Men yugagandim kesib ko'chini after the dog itning kaynidan dedi. Men itning kaynidan ko'chini kesib yugardim dedi. Policeman qo'pib why did you do that? Nimishqa qildingiz undaq? Ya'ni siz nimishqa undaq qildingiz degan gap why did you do that degani? Were you afraid of the car? Were you afraid degan siz qo'rqqanmidingiz degan gap. Of the car, mashinadan. Ya'ni mashinadan qo'rqqanmidingiz deydi-ku. Deganda men I wasn't afraid of the car. Men qo'rqmagandim mashinadan degan gap bu. I wasn't afraid. Agar I was afraid bo'lgan bo'lsa, men qo'rqqandim bo'ladi. I wasn't afraid of the car. Men mashinadan qo'rqmagandim deb bo'lib, I was afraid of the driver. Men shoferdan qo'rqqandim dedi qarang. Mashinadan qo'rqmagandim, shoferdan qo'rqqandim dedi. The driver got out of the car. Got out degan get out ni o'tgan zaman shakli bor. Ya'ni chiqish degan gap bu. Ya'ni shofer chiqdi dedi. Got out of the car. Mashinaning ichidan, ya'ni mashinadan tushdi demakchi bu. And began boshladi dedi. Begin ni o'tgan zaman shakli bor, began degani. Began shouting at me dedi. Shouting degan vaqirash degan gap. Ya'ni began shouting degan vaqirashni boshlash degan gap. At me man qarab. Ya'ni man qarab vaqirashga boshladi dedi. Ya'ni shofer mashinadan tushib man qarab vaqirashga boshladi dedi. He was very angry with me. He was very angry degan unayt xafa edi degan gap bu. With me. Mendan. U mendan ayt xafa edi dedi. You see, qarang. You see degan qarang degan gap. It was my dog. U mening ishtim dedi. Demakchi, mush odamning ishti shoferninki mashinani stolbiga olib bilan urishiga sabab bo'ldi. Ishdan qochirman deb shunaqku. Demakchi, shoferning odamga xafa bo'lib ketishining sababi bor ekan-ku.
Şu işini yaxshi boshqarmagandan keyin şoförninki qatnash vaqasini keltirib chiqishiga sababchi bo'ldi degan gap. Shu ishni yaxshi boshqarsang bo'lmadi degan maqsadda nayt xaplab aning vaqirab ketdi degan gap chiqdi o'mi yerdan, okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, boshdagi gapimiz qaytib kelsak, bu mashq qanday mashq? Halqılıq qurulmalar məşqi. Yine cümle qurulmaları. Ondan sonra what happened degan şu temadaki bir məşq işildik hazır biz. Özünüz hazır kördünüz. Saqçı bir adamdan sordu, nim oldu, nimiş oldu, nimini gördünüz, siz qanday qıldınız, nimiş qanday qıldınız deb. Ötken zamandaki bir işlerini soravatdı. Şunçluk ko. Anın ki o adam bayan qilib berdi deyli, mında oldu, anda oldu, mında oldu deb. Şu yanto arabda yozilgan yoki yanto harflar yozilgan fe'llarningki ishlatilishiga men ba'zilarini alaydi deb o'tdim, ba'zilarini demadim. Ish qilib o'zingizga ayon bo'ldi hozir. O'tgan zamondagi bir voqelikni bayon qilayotgan bir mashq bu deb. Okay? Vaqtiqat qilaylikmi? Endi biz shuningga asosan qandaq tuvandagi bir mashqni ishlaymiz qarang. Bu mashq mundaq. Oldi bilan exercise endi siz keldi navbatda ishlash. Yuqorida biz qandaq ma'ni bir tushunib o'tdik deyil. Yana bir gapni qo'shimcha qilib qo'yay savoqdashlar, shu Xitoycha qarmagan bo'lsanglar, Xitoycha xatning bo'lganligi to'limi afsuslanarli bir ish bu kitobning so'z tekstlarininki yanada Xitoycha tarjimasining bo'lishi to'limi afsuslanarli ish, bu yaxshi ish emas. Menimcha sizni diqqatingizni bo'lib inglizcha o'rganishingizga ta'sir yetkazdi ma'lum darajada. Endi qanaqa qilamiz amal yo'q. Agar qat'iy Xitoycha xati yo'q holatda bo'lgan bo'lsa, bu kitob ajoyib yaxshi bo'ladi, lekin undaq kitobni topolmadim. Shunga to'g'ri tushunishinglarni umid qilaman, lekin Xitoycha xati qat'iy qarmasliginglarni umid qilaman. Albatta qarmag'ilay bo'lmaydi, ko'z ketib qoladi, lekin ajnoga tirishib keting. Okay? Demakchi, hargiz Xitoycha tarjimasini o'qib ko'nab qolmang demakchi, mening demakchi o'g'lim, okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, yuqorqisi bizning tushunishimiz uchun bir berilgan mashq bo'ldi. Tushunishimiz uchun berilgan bir ulgu bo'ldi deyli. Bir hikoyaningki nimalarni fe'llarni yanto'arib deb berib. Endi qanday qilamiz? Endi o'zimiz ishlaymiz qarang, ha. Albatta men ishlash berman. Exercise'ninki A qismi qaraylik boshda. Look at the passage, please send me a card deydi. Qarang, u maqolaga, ya'ni please send me a card degan shu temadagi maqolaga demakchi. Okay? Please send me a card degan passage'ga qarang deydi. Put a line under all the verbs which tells us what happened to the writer when he was on holiday in Italy. Bu intayin uzun bir cümle. Herkes qo'rqib ketmang. Men deppasamni tushunib olsiz qarang. Cümle tahlil qilishga nihoyat ahamiyat bering. Mana ma'noga o'xshash qarang. Put a line degan qo'ying bir chiziqni deydi. Under all the verbs. Tigiga barliq fe'llarning deydi. Ya'ni barliq fe'llarning tigiga bir chiziq degan gap bu. Unda bo'lsa verbsning kendiki which nima desangiz o'zining kendidan bir jumlani agashtirib kelib shuni aniqlab beryapti. Shu verbsni aniqlab beryapti. Ya'ni unda fe'llarning tigiga chiziq degan gap. Unda qanday fe'llarning qaysi fe'llarning demakchi? Which shu fe'llarning deydi. Demak, tarjima qanday tarjima qilsak bo'ldi. Yana bir day boshdan qarang. Qo'ying bir chiziqni tigiga barliq fe'llarning. Shu fe'llar, ya'ni which degani shu fe'llarki, ya'ni tells us deb beradigan bizga deydi. Tell us, ya'ni deb beradigan bizga. What happened, nim bo'lganligini. To the writer, avtorga. When shu chog'da, ya'ni he was on holiday in Italy. U Italiyada damlashda bo'lgan chog'da deydi. Ya'ni nim degan gap bo'lsangiz, mushu which ning kaynidagi butun mushu bo'lak jumlaningki which thinkingki demakchi, tell them boshlab. Mushu bir butun bo'lak verbsni aniqlab kelyapti demakchi. Qanday aniqlaydi desangiz, men unda asta deb bersam, o'zingiz oldikayniga qarab turib bilib olasiz qarang, ha. Avtor Italiyada damlashda vaqtida avtorga, ya'ni uningga deb olsak bo'ldi-ku. Uningga nima ish yuz berganligini bizga deb beradigan degan gap.
verbsni aniqlab kelyotdi deganimning sababi shu. Qaysi verbs, ya'ni qaysi fe'llar shu fe'llar demakchi. Ya'ni avtorning Italiyada damilish vaqtida, Italiyadagi damilish vaqtida avtorga nima ish yuz berganligini bizga deb beradigan fe'llarning deydi, barliq fe'llarning deydi. Qaysi fe'llarning? Shu fe'llarning. Qaysi? Avtorning Italiyadagi damilish vaqtida uningga yuz bergan ishlarni yoki uningga nima yuz berganligini bizga deb beradigan fe'llarning demakchi. Tegigi siziqsizang demakchi. Okay? Mening hozirgi shu deganimni siz ya tushundingiz, hech qisi yo'q. Qisqasi put a line under all the verbs degan jumladan keyingi which bilan boshlangan bo'lakninki shu verbsni aniqlab qo'yatganligini hozircha shunchalarga bilib olsangiz bo'ldi. Endi tafsiliy tarjimasini men yana bir qatim deb bersam, eng oxirgi bir qatim asta-asta tushunib ketasiz. Qarang, avtorning Italiyadagi damilish vaqtida uningga nima yuz berganligini bizga deb beradigan barliq fe'llarning tigiga siziqsizing degan gap. Okay? Qo'shindasi shunchilikda yana davasam qaymoq ketmam. Mushu sizga topshiriq savoldoshlar, ya'ni dialogga qaytib, passagega qaytib qana qilsiz, mushu avtorningki Italiyadagi damilish vaqtida uningga nimalar yuz berganligini bizga deb beradigan fe'llarning tigiga sizib chiqishqandaq fe'llarning tigiga sizga qolib qoldi. A mashq degan shu. B mashq keldi qarang. Give the correct form of all the verbs in parentheses. Man tarjima qilaylik ma gapni. Bering deydi. Give degan bering bu. The correct form to'g'ri shaklini deydi. Form degan shakl bu. Of all the verbs barliq fe'llarning deydi. Ya'ni bering to'g'ri shaklini barliq fe'llarning degan gap bu. Nadiki barliq fe'llarning in parentheses tirnoq ichidagi deydi. Bunda qarasangiz Uyg'urcha desak bu gapni naq oqidan keyiniga deymiz. Oqidan keyiniga deymiz. Keyindan oldiga qarab deymiz. Qarang, yaxshi qarang. Tirnoq ichidagi in parentheses degan tirnoq ichidagi degan gap bu. Tirnoq ichidagi all the verbs barliq fe'llar of degan ning degan gap bu. Of degan correct form to'g'ri shaklini give bering deydi. Uyg'urcha shunday gap bu. Ya'ni tirnoq ichidagi barliq fe'llarning to'g'ri shaklini bering deydi. Ya'ni yezing degan gap bu. Ya'ni ma tegidagi mashq qarsangiz, tegidagi bo'shronlarga shu tirnoq ichida kelgan fe'lning to'g'ri shaklini ishlating demakchi. Agar to'g'ri shakli deganimiz go degan shakl to'g'ri bo'lsa, okay, go ni ishlating. Agar o'tgan zaman shakli lozim bo'lsa, went ni ishlating. Agar hozirgi davomlashayotgan zaman shakli lozim bo'lsa, is going deb bunda ishlating demakchi. To'g'ri shaklini demakchi fe'lninki. Tushunishmi? Ya'ni gap qaytib kelsak, B mashqning talabiga. Uyg'urcha bilan inglizchaning farqini bilib oldingizmi? Siz burunmi diqqat qilyapsiz cho'qim. Demak, bugun endi yana bir qatim esingizga solsam, Uyg'urchada biz bering deganni eng oqib deymiz. Qarang, tirnoq ichidagi barliq fe'llarning to'g'ri shaklini bering deb. Uyg'urchada beringni eng oqib deymiz. Inglizchada bering bosh bilan deyiladi, give deb. Mana diqqat qilaylik, okay? Ya'ni bering to'g'ri shaklini barliq fe'llarning tirnoq ichidagi. İngilizce shundoq bir o'ylab olsangiz qo'lingizda, İngilizcheda fe'lni, ya'ni xabarni boshda dedik majmunda. Andan keyin keyinidan asta agashtirib boshqalarni deyotgan. Uyg'urcha dal ekskan. Da bir selishtirib olsangiz inglizcha o'rganishingiz intayin foydali. Okay? Xo'sh, unda olsa uzun gapning qisqasini qilib davomini ko'rsak, mana bu nimaninki talabninki qarang. Do not refer to the passage until you finish the exercise. Do not refer degan nima? Refer degan g'a qarab, bunda plan bir narsaga qarab foydalanish degan ma'nosi bor referning. Okay? Refer. Ko'rdingizmi? Refer ne? Do not refer degan shu qarab foydalanmang demakchi. Nimaga? To the passage. Maqolaga deydi. Lasa maqolaga qarab foydalanmang deydi. Until qachongacha? Until you finish the exercise. Siz mashqni ishlab bo'lmoqcha deydi. Uyg'urchada ishlab bo'lg'icha deb olamiz. Ammo inglizchada ishlab bo'lg'icha deydi. Ya'ni ishlab bo'lg'icha nimaga qarmang demakchi-ku. Mashqni ishlab bo'lg'icha
ta'siriga qaramang degan gap bu. Qarab foydalanmang degan gap. Biz Uyg'urchada mana shuni ishlab bo'lmaguncha qaramang deb bunda olamiz. Diqqat qilyapsiz, ha? Uyg'urchada qanday ikki dona inkor shiltimiz, inglizchada bir inkor shiltidir. Menda inkordan faqat bir silva inglizchada. Do not degani. Biz Uyg'urchada qanday bunda qilmag'icha, ya'ni tugatmagicha qaramang deb ikki qo'sh inkor shiltyapmiz. Mana diqqat qilib qo'yishingizni umid qilmayman demoqchi. Okay? Xo'sh, shunda olsa, tuvandagi mana bu tirnoqchilikka barliq fe'llarning to'g'ri shaklini bering. İşlab bo'lmaguncha tekstga qarab selishtirmang yoki qarab foydalanmang demoqchi ekan. Okay? Xo'sh, shunda boshlab qarang, ha. Last summer I bizning to Italy deydi. Berilgan fe'l go. Unda sizningcha o'shaga boshronga go ning asl shakli kelish kerakmi? O'tgan zamon shakli kelish kerakmi? Albatta, last summer degandan keyin qanday o'tgan yoz degandikilar chiqib turdi. O'tgan zamonni ifodalaydigan o'tgan zamon zamanda o'tgan zaman shaklida ifodalaymiz, bayon qilamiz majumni. Ya'ni go ning o'tgan zaman shakli went ni ishlatamiz demoqchi. Okay? Last summer I went to Italy. Xo'sh, yana-ku. I bizning museums and bizning in public gardens. Fe'llar visit bilan sit. Qana qilamiz? Albatta visit ning o'tgan zaman shakli visited. Sit ning o'tgan zaman shakli sat. Desaklam kuchli qarang. I visited museums and sat in public gardens. Okay? Davomliqa. A friendly waiter bizning me a few words of Italian. Okay? Yani teach deb beribdi fe'lni. Hozir tirnoqchilikka fe'lning qaysi shaklini ishlasak bo'lar? O'tgan zaman shakli taught, ya'ni T A U G H T. A friendly waiter taught me a few words of Italian. Okay? Davomliqa. Then he bizning me a book. Bu yerdagi fe'l lend. Nima bo'ldi? O'tgan zaman shakli lent ni ishlatamiz. L E N T. Then he lent me a book. Okay? I bizning a few lines, but I bizning a word. Nima? I read. Yezilishi o'qmoq o'xshash asl shakliga. Lekin o'qilishi read. I read a few lines, but I did not understand a word. Did not. Okay? Every day I about postcards. Think zaman shakli thought. I thought about postcards. Okay? My holidays quickly, but I cards to my friends. My holidays past. Albatta tirnoqchilik past ning keyiniga ed ni qo'shsak bo'lganda past, ya'ni o'tgan zaman shakliga aylandi. O'tdi tez oldi. Mening demilish kunlarim tez oldi o'tdi deydi. But I did not send cards to my friends. Ya'ni do'stlarimga atkirtga avatmadim degan gap bu. I did not. Okay? Okay. On the last day, I a big decision. The other fe'l make. Made. Make. No, o'tgan zaman shaklini ishlatamiz. Okay. I made. On the last day, I made a big decision. Okay. And I'm thinking I early and 37 cards. Okay. Get up there. Got up. Biz getdimiz o'tgan zaman shakli. Anamkin buying o'tgan zaman shaklini bought. Bought 37 cards. I got up early and bought 37 cards. That will I the whole day in my room, but I a single card. I spending o'tgan zaman shakli spent. D ni T o'zgartirib qo'ysak o'tgan zaman shakliga o'zgaradi maxsus. I spent the whole day in my room, but I did not write a single card. Okay, very good. Xo'sh, shunda olsa, qandaqa asosan hamma fe'llarningki o'tgan zaman shaklarini qo'ysaqli bo'ldi deb o'shiriladi. Xo'sh, shunda olsa, endi selishtirib beqing.
albatta buni o'zingiz ishlasangiz yaxshi bo'ladi, lekin bir nima bo'lsin, haydakchilik bo'lsin deb men birga ishlashib berdim. O'zingiz ishlab beqing bu yoki bo'lmasa qayta bir qatim. Okay? Qo'shimda olsa tugimit texma bu qaysi bo'lakda key structures ya'ni halqiliq qurilmalar degan jumla qurilmalari degan mashqning 3-chi bo'lak keldi. C bo'lagiga qarang. Give the correct form of the verbs in parentheses. Bering to'g'ri shaklini fe'llarning in parentheses tirnoqchidagi in the passage below maqoladagi tuvandagi. Ya'ni inglizchada shunday ifodalanadi qaraman gapni. Bering to'g'ri shaklini fe'llarning tirnoqchidagi maqoladagi tuvandagi edi. Uyg'urcha qanday olamiz buni? Tuvandagi maqoladagi tirnoqchidagi fe'llarning to'g'ri shaklini bering degan gap. Inglizchani shunday selishtirib bilgansangiz, Uyg'urcha biz mundamda deymiz. Inglizchada mundamda deymiz. Bir selishtirib etsangiz to'liq foydali ma inglizcha o'rganishingizga. Okay? Each verb must tell us har bir fe'l bizga deb berish kerak degan gap. Must degan mundamda qilish kerak demakchi, tell us bizga deb berish kerak demakchi. Nimani? What happened? Nim bo'lganligini deydi. Ya'ni nima yuz berganligini. Ya'ni har bir fe'l bizga nima yuz berganligini deb berish kerak dedi. Avvalgi reklam gapida biz AB ko'rdik bir misolni. Demakchi fe'llar shu nima bo'lganligini deb beradigan so'zlar ku. Ya'ni bayon qilib beradigan so'zlar ku jumladagi. Okay. Qo'shimda olsam, boshliq qarang. My friend Roy, mening do'stim Roy dedi. Bizim last year dedi. O'tgan yil bizim bo'ldi dedi. Bu yergi fe'l die ekan. Nima? Die degan o'lish, o'lib ketish degan gap. Unda olsa qaysi shaklni olamiz? My friend Roy died. Ya'ni o'lishninki keyniga, ya'ni die ning keyniga din qo'shib qo'ysa o'tgan zaman shakliga o'zgaradi. Ya'ni mening do'stim Roy tugab ketdi, bultur deb olamiz Uyg'urcha jonliq tarjimasi. Okay? Ya'ni mening do'stim Roy bultur tugab ketdi dedi. He, me, his CD player and his collection of CDs dedi. Leave degan nimada agar bilsangiz, leave degan ketib qolish, ayrilish degan gap. Yana bir ma'nosi kaynada qoldirish degan gap. Kaynada qoldirib qo'yish degan ma'nosi bor. Leave ning o'tgan zaman shakli nimada? Left. Ya'ni L E F T. Leave ning o'tgan zaman shaklini qo'yamiz albatta. He left me his CD player and his collection of CDs. Ya'ni u qoldirib qo'ydi menga o'zining CD qo'yg'ichini va uning o'ziningki collection degan to'plam degan gap. Nimaning to'plami deydi? CD ning to'plami. Ya'ni CD to'plamini deydi. Ya'ni bir yurish CD ne demakchi bu? Qarang, boshdan desak, mening do'stim Roy bultur tugab ketdi deydi deb bo'lib, u qoldirib ketdi menga o'zining CD qo'yg'ichini va CD to'plamini deydi. Ya'ni u menga o'zining CD to'plami bilan CD qo'yg'ichi bilan CD to'plamini qoldirib ketdi degan gap bu. Bilyapsiz, die ning o'tgan zaman shakli died ni qo'ydik, leave ning o'tgan zaman shakli left ni qo'ydik. Okay? Davomli. Roy bizim a lot of money on CDs. Roy a lot of money degan nurg'un pul degan gap. On CDs degan CD-larga yoki CD-larda. Nima qildi nurg'un pulni CD-larga deydi? Spend degan xajlash degan gap, pul xajlash bu spend. Unda spendingki qaysi shaklini qo'ysak bo'lar? Spent o'tgan zaman shakli. O'zingiz bilyapsiz, mishakagicha men bir qayta samiz asosan boshdan tortib qaraman. Do'stim Roy bultu tugab ketdi, u menga bundan narsalarni qoldirib ketdi. Aniki u CD-ga jiq pul xashlaydi yoki xashlaganda deb o'tgan zamondagi bir ish voqeani bayon qilib o'tirdi. Meni esingizda tutingizmi? Hozirgi zamondagi ish emas, o'lib ketgan bir do'stninki nima ishlarni qilganligini so'zlayotdi. Okay? Shunga Roy spent a lot of money on CDs. That spend ning o'tgan zaman shakli spent ni ishlatganimizning sababi shu. Okay? Qog'ozlarni o'zingiz ishlay olasiz do'stlar. Men ishlab bermay, bo'lsa o'zingiz ishlang. Unda bo'lsa men 4-siga azroq nim berma, bishorat shapi berma, o'zingiz yozsiz qog'ozni qarang. U dedi, he, bizim 1 or 2 new CDs every week dedi. O nima qildi deydi? Bir ya ikki yangi CD-ni har haftada deydi bizim qiladi demoqchi.
boşurunga buy deb beripti. Nasıl buy degan setib olishdi. Okay, setib olishninki o'tgan zaman shaklini qo'ysak nima bo'ladi bu yerga? O'zingiz bilan, ha? Ya'ni u har haftada every week deydi. Bu har haftada bir yoki ikki yangi CD'ni bizim qiladi degan gap bu. Ha, undan so'ng o'zingiz bildingiz. Kendikilerini men de beğensem özünüz bilirsiniz. Çokum işlep çıkın. Okay? Hemen ben işlep versem resmi faydası olmaydı. Sizge qaydakçilik olsun deb ben işlep verdim. Okay? Hazır kadar so far so good. Hazır kadar hemmiş normal. Özünüz çokum bilip menvatsız. Okay? Hoşundası keyinki məşq bölüküge ötdük qaran. Special difficulties. Yani alaydı qiyin nuqtalar deydi. Alaydı qiyin nuqtalar bək mühim savaqdaşlar qaran. Nimiş qarısınız? Bir moncha Xitoy xat turdi, buni o'qimaymiz, chunki men deb birma, buni nimani bildirganligini. Bunda deydi. Qisqasi. Sol tarafdagi tik qurni ko'rdingizmi? Jiq jumlalarni. Aniki o'ng tarafdagi tik qurni ko'rdingizmi? Jiq jumlalarni. Instead of saying degani nima degan gap desangiz. Bunda degandan ko'ra yoki bunda deganga qaraganda we can say bunda, ya'ni biz bunda desak ham bo'ladi degan gap. Qisqasi uzun gapning qisqasi mushu gapimdi. Üstüdeki bir cihatның məqsədi şu. Yani munda degenden munda desəkim boludu. Yoki munda degen qaraganda munda desəkim boludu degan gap. Instead of saying this, we can say this degan üçün. Okay? Unda ise sol tarafdaki cümlelerini bir-biriga paralel bir-birisiga ko'rib baqayli. Unda sol tarafdaki cümleni munda degenden o'ng tarafdagidek munda desəkim boludu degan gapkan qo'y. Biz ko'rib baqayli cümle. Halaqa udul keltirib qarang, ha? Birincisi, he lent me a book. Bu ariyat badi bana bir kitapni. Okay, he lent me a book. Bu ariyat badi bana bir kitapni. Okay, bunu qanda desak bo'ldi ki qarang, ha? He lent a book to me. Bu ariyat badi bir kitapni bana. Okay, nim taqva bu ikkisidan qarang. Sol tarafdagisi bu ariyat badi bana bir kitapni. O'ng tarafdagisi bu ariyat badi bir kitapni bana. Ha, faqatla ariyat badi mana bir kitapni bilan ariyat badi bir kitapni mana degan gapning ham bir farqigan bu. Azroq o'rnini almashtirib qo'yganlar ishkan bu. Okay? Yana davomli qarang. Tigirklarim o'xshash, faqatla jiqroq ko'rsak bak foydasi bor, texnik tushunishingizga qarang. Ikkinchi jumla. He sent me a card. Qarang. U avatdi menga bir открытканы. Mavchu o'ng tarafdagisi he sent a card to me. O avatdi bir открытканы menga. Ha. O menga bir открытка avatdi degan gapni o menga открытканы menga avatdi degan gapkan-ku. Menga bir открытка avatdi bilan открытканы menga avatdi degan gapkan-ku. Gapim tushunishlik-ku. Ha, qolganlarim ashtaq. He passed me the salt. O pass degan ep berish degan gap. Qo'lingiz yetmaganda boshqalarni deysizmi, qapmay ani elibitadi va ashadagi pass degan shu elibitish, elib berish degan gap. Ha. Undan so'ng he passed me the salt degan nima? U ebadi menga tuzni, ya'ni u menga tuzni ebadi degan gap-ku. Men yana birisi he passed the salt to me. U tuzni menga ebadi. Ya'ni u sol tarafdagisi u menga tuzni ebadi degan bo'lsa, sol o'ng tarafdagisi u tuzni menga ebadi degan gapkan. Cho'ng jihatda farqi yo'q, lekin azroq farqi bor ekan. Buni mana kitobni tuzgan odamningki mushmashqim cho'qim ishlashingizni umid qilishida bak muhim bir sabab bor. Okay? O'zingiz ishlab bo'lganda bilasiz, ha. Gapni har xil digil bo'ldi ekan. Anda desang bo'ldi ekan, manda desang bo'ldi ekan. Faqat miyadagi bir masala nimaning ta'kidlanayotganligi masalasi. Okay? Shuni bilasiz. Xo'sh, yana bir jumla qarang. She bought me a tie. O setib ebadi degan gap. Bought me degan set demakchi buyingki setib olishdan boshqa setib eb berish degan ma'nosi bormi? Birisiga bir narsani setib eb berish. Masalan, men sana bir kitob eb beraychi deb qo'yamiz va ashada ishlatayotgan ma'nosi bought degan. Ya'ni buying o'tgan zaman shakli. Qarang. She bought me. O setib ebadi menga dedi. A tie. Bir galostukni dedi. O'ng tarafdagisi she bought a tie for me. O setib oldi bir galostukni men uchun dedi. Nim farqi bor bu ikkisini desangiz, miyada mas'ul tarafdagisida u menga bir
galosini setib apadi degan bo'lsa, sol tarafdagisi. O'ng tarafdagisi bu men uchun bir galosini setib oldi degan gap. Farqi bor, o'zingiz bilyapsiz. Sol tarafdagi eng teglikisi qarasangiz, she made me a cake. O yasab berdi menga bir tortni deydi. O'ng tarafdagisi şu, she made a cake for me. O men uchun bir tort yasadi degan gap. Made me degan menga yasab berdi degan ma'ni bildirsa, made a cake for me degan men uchun yasadi degan bo'ladi. Okay? Demakchi, men qolganini demasam o'zingiz tushundingiz. Mishada videoni bir to'xtatib qo'yib turib, yana bir qatam o'zingiz qaytadan ko'rib bir selishtirg'ash, bir aslab chiqing. Men hozir tushundirganlarni bilib olasiz. Mening nima demoqchi o'g'limni. Xo'shunda olsa, tuvandagi mashqni ishlaymiz albatta. Qashunga asosan men ikkini ishlab bermay qolganini o'zingiz ishlaysiz. 18 dona mashq suolman. Okay? Ishlab bermay qolganini o'zingiz ishlaysiz. Okay? Birinchisi qarang. He paid the shopkeeper some money. Qarang, ha? He paid the shopkeeper degan u paid degan pul berish, pul to'lash degan gap qo'y. Paid the shopkeeper degan u to'ladi shopkeeper degan do'konchi degan gap, mal sotquchi demoqchi. U to'ladi mal sotquchiga some money azroq pulni deydi. Men bunda o'zgartirib bermay buni qarang, ha? She paid some money to the shopkeeper. Tushundingizmi? She paid the shopkeeper some money ni. She paid some money to the shopkeeper deb o'zgartirdim. Qarsangiz mana o'xshashlam. Ya'ni sol tarafdagi jumlani o'ng tarafdagi o'zgartganda qilan bir ish bo'ldi mening birinchisini ishlaganim. Endi men yana birini ishlab bermay deganim ham qarang, ha. Endi men o'ng tarafdagi birini ishlab bermay, sol tarafga o'zgartirishni qarang, ha. Demakchi o'g'lim, men tuvandagi 18 jumla bor. Mashqdagi 18 dona jumla. Cho'qimki hammasini yuqoriga o'xshash, sol tarafdagiga o'xshash jumlalarni hammasini o'ng tarafdagidek o'zgartiring degan gap emas. 18 mashq. Ba'zilarini sol tarafdagidan o'ng tarafdagiga o'zgartirib ishlaysiz, ba'zilarini o'ng tarafdagidan sol tarafdagiga o'zgartirib ishlaysiz. Gapimni tushundingiz cho'qim. Unda men ikkinchi xilni ishlab bermay qarang, ha. Ma'o to deganni ishlab bermay qarang. Number 8. She promised a reward to the finder. Qarang, nima degan gap bu? U va'da qildi, promise degan va'da qilish. U va'da qilgan deydi-ku. A reward, bir mukofotni deydi. To the finder, tepvog'ichiga degan gap ma'lum. Ya'ni u va'da qilgan bir mukofotni tepvog'ichiga degan gap bu. Menda o'zgartman men buni qarang. She promised the finder a reward deymiz. She promised the finder a reward. Asl jumla nimada? She promised a reward to the finder. Men nimda o'zgartdim? She promised the finder a reward deb o'zgartdim. Ya'ni asli berilgani o'ng tarafga o'xshash jumla, 8-jumla o'ng tarafga o'xshaydigan jumla. Men buni sol tarafga o'xshaydigan qilib o'zgartdim. Tushundingizmi? Hozir men degan ikki jumlani, birinchi bilan 8-sini hozir videoni sal kayniga yondirib, to'xtatib qo'yib turib, ko'chirib yezib, yana bir qatim selishtirib, ustidiklarga azroq tahlil qilsangiz o'rganasiz, bilasiz. Hech qanday qiyin yeri yo'q. Okay? Yana bir qatim misol qilib bersam, yana bir qatim esingizga silib o'tib ketsam, men birinchisini asli jumladagi, asli ulgidagi ikki jumlani yana bir qatim deb o'tib ketsam, tushunishingiz uchun, ha. Sol tarafdagi nima degan gap? Men birinchi jumlaning u ariyat berdi menga bir kitobni. O'ng tarafdagisi u ariyat berdi bir kitobni menga degan gap. Azroq so'zlarni almashtirib qo'ysak, yo'linishi o'zgaradi. Okay? Qolgan o'zingiz qilib qoldi, unda olsa so'yimli savolishim. Endi biz yana bir mashqqa bo'lakka keldik. Nima bu? Multiple choice questions. Ya'ni ko'p xil tanlash mashqlari. Bu ko'p xil tanlash mashqlari 3 xil mashqdan tuziladi qarang. Yodingizda bo'lsa. Birinchi mashq nima? Birinchi xil mashq comprehension, ya'ni tushunish mashqi. Nima degan gap desangiz, tekstni tushungan bo'lsangiz ishlay olasiz. Okay? Bu jumla bo'lakka to'g'riliq mashq emas, yoki jumla qurilmasi yoki so'zlik to'g'riliq mashq emas, balki tushunish to'g'riliq mashq demoqchi. Okay? Bu gapingizda to'g'ri qilasiz. Uzun gapning qisqasi birinchisiga kelsak, the writer deydi. Autor deydi. Bo'shirin qabzini to'ldirdi ekanmiz. A, B, C, D ning qaysi to'g'ri qarang, ha? A. Doesn't like buying postcards.
Doesn't like buying postcards degan gap bu. Yaxshi ko'rmaydi setib olishni открыткаларni degan gap. Bu to'g'rimi? Tekstni tushungan bo'lsangiz javob bera olasiz albatta ham bir qadamda, ya. Okay. Unda asli B-jo. Doesn't like receiving postcards. Yaxshi ko'rmaydi qabul qilishni открыткаларni. Okay. Bu to'g'rimi, xatomi? O'ylanma, C qaraylik. Doesn't like writing postcards. Yaxshi ko'rmaydi yozishni открыткаларni. Bu-chu. D doesn't like postcards. Открыткаларni yaxshi ko'rmaydi deydi. Xo'sh, birinchi mashqniki bosh o'rniqni nima to'ldirib ekanmiz savoqdoshlar? Agar tushungan bo'lsangiz dialogni. Sizning to'g'ri javobingiz nima bo'lishi kerak? C bo'lishi kerak. Ya'ni the writer doesn't like writing postcards. Autor открыткаларni yozishni yaxshi ko'rmaydi degan ma'no chiqdi tekstdan. Shuni yozib bo'lamidi-ku? Открыткаларni yaxshi ko'rmaydi emas. Открыткаларni setib olishni yaxshi ko'rmaydi degan gapmi yo'q? Открыткаларni tanlab topshirib elishni yaxshi ko'rmaydi degan gapmi yo'q? Faqat открыткаларni yozishni yaxshi ko'rmaydi ekan. Shuni yozib bo'lamidi-ku? Okay? Ikkinchi savol. What was the writer's big decision? Qarang. What was the writer's big decision? Writer's big decision degani nima? Autorning cho'ng qarori degan gap bu. What was degan nima degan gap bu. Ya'ni autorning cho'ng qarori nima degan gap bu. Agar yodingizda bo'lsa, tekstniki oxirga borganda qanday autor zodi bir cho'ng qaror qildi. Zodi to'xtab tura, men открыткаларni qanday qilib, bunday qilib deb bir qaror qildi-ku. Shu qaror nima demoqchi qarang. What was the writer's big decision? A, deydi. He decided to write postcards to his friends. U qaror qildi, nimani? To write postcards. Yozishni открыткаларni dedi. Kimga? To his friends, do'stlariga dedi. U do'stlariga открытка yozishni qaror qildi degan gap. A. B-jo, he decided to spend the whole day in his room. U qaror qildi, nimani? To spend the whole day. Bütün kunni o'tkazishni dedi. Nada? In his room, o'zining yotiqida dedi. Ya'ni u bütün kunni o'zining yotiqida o'tkazishni qaror qildi degan gap. Mushu qarorma uningki avtorning qilgan qarori tekstga asoslanganda C-jo, he decided to buy a lot of postcards. Bu qaror qildi, nimani? Setib olishni nurg'un открыткаларni dedi. Buni uning eng cho'ng qarori. D-jo, he decided not to write a single card. U qaror qildi, not to write, yozmaslikni dedi. Nimani? A single card. Birami открытканы dedi. Undan so'ng u birami открытканы yozmaslikni qaror qildi. Qaysi to'g'ri zodi bu? Okay? He decided to write postcards to his friends. Okay? Demakchi, uningki big decision mushu. U do'stlariga открытка yozib avatishni qaror qildi degan mushu jumla shu to'g'ri javob bu savolning. Okay? Tushungan bo'lsangiz albatta to'g'ri bo'ldi bu tanlashingiz. Okay? Ayni tanlagan bo'lsangiz. Xo'sh, shundan so'ng garchi men ishlab bergan bo'lsam-mu, hozir shuni men masalan mushtaq deb berayotgan cho'qim siz tanlab bo'ldingiz, demakchi garchi men ishlagan bo'lsam, amaliyotda siz mukallaqa turib keldingiz mana shuqa. Xo'sh, shundan so'ng multiple choice ninki structure bo'likiga kelsak, ya'ni ko'p xil tanlash mashqininki jumla bo'liki, jumla qurilmasi mashqiga kelsak qarang. Number 3. Last summer he went to Italy. O'tgan yoz u badi Italiyaga degan gap bu. He was bizim Italy last summer. U Italiya o'tgan yoz. Undan so'ng bosh o'ringa at mu, to mu, in mu yoki on mu. Cho'qim o'ylab bo'ldingiz. To'g'ri javobi in Italy last summer deb to'g'ri bo'ldi. Okay, demak u oldingi yoz Italiyaga borgandi deb bo'lib, u oldingi yoz Italiyada demakchi-ku. Italiyada deganni in Italy deymiz-ku. Qolgani baka, qolgani xato. In to'g'ri, C to'g'ri. Okay. Number 4. Bizim him a few words of Italian. Uningga 2-3 italyancha so'zlarni degan gapkan-ku. Okay. İtalyancadan 2-3 so'zlarni. Javobi the waiter. Kutkichi degan gap bu. Undan so'ng bu savol jumlaki. Okay, u savol jumlani qaysi
qaysini tanlab tuzaymiz degan gapkan qo'y. Ya'ni A, B, C, D larning qaysi ma boshlanib to'g'ri keldi degan gapkan qo'y. To'g'ri javobi nima qarang? A, who taught me yoki B, who did teach me yoki C, what did he teach me yoki whom did he teach me? Nim bo'ldi? Who taught him a few words of Italian? Yani kim ügetdi ununga degan bo'ladi to'g'risi, ha? Who taught him? Yani kim ügetdi ununga? A few words, 2-3 sözlarni deydi İtalyanchadan. Yani İtalyanchadan 2-3 sözlarni ügetdi demakchi. Yani kim ununga İtalyanchadan 2-3 sözlarni ügetdi degan gap bu, ha? To'g'ri javobi A, juma who taught bo'z to'g'ri bo'ldi. Qolgan hammasi xato. Number 5. He was a friendly waiter. He was a friendly waiter. U idi bir do'stona kutkichi. Okay. He spoke to the writer. U so'zladi abdurga bizma dedi. A, friend. B, as friends. C, like friends. D, in a friendly way. Qaysi to'g'ri? He was a friendly waiter. U bir do'stona kutkichi edi deydi. Lekin u Abdurga bundan so'zildi demoqchi ekan. Qanday so'zildi? U do'stona kutkichi bo'lgandan keyin qanday so'zildi desak to'g'ri bo'ldi. In a friendly way desak to'g'ri bo'ldi. He spoke to the writer in a friendly way. Okay? Qolgan hammasi xato. Okay, number 6. The writer bizimizga a few lines. Abdur bizimga qildi a few lines. 2-3 qurni dedi deb bo'lib, but he didn't understand a word. Lekin u tushunmadi bir so'zni dedi. Okay? Nindemiz niyaga? Reads to'g'rilamdi A yoki B maxsus to'g'rilamdi o'qilishini o'qimayman, albatta o'qilishini o'qib bilib olsiz. C, read to'g'rilamdi yoki D, reading to'g'rilamdi. Albatta B to'g'ri. Yezilishi shundoq, asl shakliga o'xshash yezildi, lekin o'qilishda read deb o'qimaymiz. Asl shaklini read deb o'qiydik. O'tgan zaman shakli holatida o'qiymiz. Yani read deb o'qiymiz, okay? The writer read a few lines. B to'g'ri, okay? O'tgan zamandagi bir jumla bu. The writer read a few lines, but he didn't understand a word, okay? Oldikayni cho'qim moslashish kerak majmuaninki. Ya'ni cho'qim o'tgan oddiy zaman bo'lishi kerak. Hozir oddiy zaman aslan ma'nisiz bir jumla bo'ldi. Oldikayni bog'lanmagan bo'ladi demoqchi. Number 7. He spent the whole day in his room. U o'zining yatqida bir butun kunni o'zining yatqida o'tkazdi degan gap bu. He was in his room bizimga day deydi. A, the whole. B, the all. C, all. yoki D, all of. Qaysi javob to'g'ri bo'ladi sizcha? C, all day. He was in his room all day. Yani he spent the whole day in his room degan shu he was in his room all day degan gap demakchi. C to'g'ri. Okay? Ma whole bog'i bir butundagi whole emas, shumi? Ma whole ma A javobdagi whole demakchi. To'shib bog'i, masalan, kiyiming teshilib qopti, kiyimingda bir ko'ynakingda bir to'shib turdi deymiz, shu to'shibdagi whole majmu. Bütündeki whole A whole W-H-O-L-E. Okay? Xo'sh, jumla qurilmasi jihatidagi mashq tugidi savoldoshlar endi vocabulary mashqqa kelsak, so'zlik mashqqa kelsak qarang. 8. A waiter usually works in a a waiter, ya'ni bir kutkichi odatda ishlaydi bunday yerda deydi. In A, public garden, yoki B, shop, yoki C, restaurant, yoki D, private house. To'g'ri javob restaurant. C. Okay? A waiter usually works in a restaurant. Number 9. The waiter lent him a book. Okay? Kutkichi uningga bir kitobni arayotib berdi degan gap bu. He bizning a book from the waiter. U bir kitobni kutkichidan deydi. U kutkichidan bir kitobni mundaq qil degan demakchikan-ku. Bundan bu yerga nimda tilda saqla? A, lent. B, borrowed. C, took. D, stole. Qarang. A, lent degan ariyat berish. Ya'ni kutkichi uningga bir kitobni ariyat berdi deydi. U kutkichidan bir kitobni mundaq qil degan gapkan. Bundan nim qildi to'g'ri bo'ldi. B nima? Borrowed.
C-chu took, elish. Yani take'ni o'tgan zaman shakli. D, stole degan steal, o'g'irlashning o'tgan zaman shakli, stole degan. Asli shakli steal demakchi. Qaysi to'g'ri javob? Men savodashlarga yodinglarda bo'lsa, darsning eng beshida qanda lend yoki landni so'z o'rgatganda uning qarama-qarshi ma'nosi borrow bo'ladi deb o'rgatgan. Ariyat elish, borrow. Lend deganingda ariyat berishdi. Undan to'g'ri javob B, borrowed. He borrowed a book from the waiter. Okay, ya'ni kutkichi uningga bir kitobni ariyatga bergan bo'lsa, u kutkichini albatta ariyatga olgan bo'ladi. Okay, borrowed. Number 10. On the last day, he made a big decision. Eng oxirgi kunida u qildi bir cho'ng qarorni degan gap bu. It was the bizim day of his holiday. Nasa u eng oxirgi kun bir cho'ng qarorni qildi dedi. Bo'lib u uning damilishining bizim kuni edi demak ekan. Okay, last day, eng oxirgi kun. Okay, nasa A, final, B, end, C, latest, D, bottom. Okay, to'g'ri javob nima unda bo'lsa? To'g'ri javob final. Final degan shu last day degan o'xshash gap. Ya'ni last day degan shu final day degan gap demakchi. Eng oxirgi kunni aslida edi. And latest, bottom deganlar hammasi xato. Okay? Number 11, he made a big decision. U bir cho'ng qarorni qildi dedi. Bo'lib he bizmi dedi. A, thought about it. U to'g'riliq o'yladi dedi. B, made up his mind. Made up his mind degan shu qarorni qildi degan gap. Okay. Bir fikrga keldi demakchi. Made up his mind degan shu bir fikrga kelganda qaror qilgan degan gap. C, changed his mind. Qarorni o'zgartdi degan gap mana. Ya'ni fikrini o'zgartdi degan gap. D, made a wish. Bir umidni qildi deydi. yoki bir narsani orzuladi degan gap mana. Bundansa qaysi javob to'g'ri sizningcha? 11, he made a big decision. U bir cho'ng qarorni qildi. He made up his mind degan gap. He made a big decision degan shu he made up his mind. Ya'ni qarorni bekitdi degan gap. yoki bir fikrga keldi degandek-chi. Okay? Made up his mind. Ya'ni inglizchada make up somebody's mind, ya'ni make up someone's mind deganda shu bir odamningki o'zining bir qarorga kelishiga qartilgan. Okay? Qaror qilish degan gap. Number 12, he didn't write a single card. Bu yozmadi bir atkirtkinimi degan gap bu. Bu bir atkirtkinimi yozmadi degan gap bu deb bo'lib. So he wrote only one. B didn't write even one. C wrote just one. D wrote all the cards except one. Ma'nolarni bilsam agar tushunmasangiz qarang. Wrote only one degan wrote degan albatta write ni o'tgan zaman shakli bu. Wrote only one degan faqat birini yozdi degan gap. B-chu didn't write even one. Even degan hatta degan gap. Didn't write degan yozmadi degan gap. Even one degan hatta birini, ya'ni hatta birini yozmadi degan gap. C-chu wrote just one. Faqat birini yozdi deydi. Wrote all the cards except one. Ya'ni yozdi hamma atkirtlarni except one degan birdan boshqa deydi. Birsidan boshqa. Ya'ni birsidan boshqa hammasini yozdi degan gap. Undan to'g'ri javob qaysi? Albatta B, ya'ni so he didn't write even one degan gap. Okay? Ya'ni he didn't write a single card degan gap shu. So he didn't write even one degan gap tan demakchi. Okay? Bundan bu mashg'ulot tugadi savoldoshlar, cho'qim enjoy qildingiz, cho'qim nihoyatda huzurlandingiz yoki cho'ng usul oldingiz. Okay? Eng oxirgi bir keldi, eng oxirgi mashq sentence structure, ya'ni jumla qurilmasi degan gap. Qanday o'zgartimiz desangiz, talabimda deydi, rewrite this sentence. Majmuni qayta yozing deydi. Then check your answer against the text. Javobingizni tekstga qarab selishtirib tekshirang degan gap mana. I did not send my cards. Sorry. I did not send my friends cards dedi. I did not send my friends cards deganmi? Men avatmadim. I did not send degan men avatmadim degan gap bu. My friends, do'stlarimga cards atkirtqilani dedi. Men avatmadim do'stlarimga atkirtqilani dedi. Undan buni qayta yozing dedi. Yeni bir xil yozing demakchi bu. Ilk mashq yodingizdan 18 dona jumlaning mashqi, ashunga o'xshash degan gap. Undan buni men yozib bermay qarang. Cho'qim o'ylayapsiz o'zingiz.
I did not send my friends cards deganni. I did not send cards to my friends deb o'zgartamiz. I did not send cards to my friends. Xo'sh, shunda bo'lsa, tekshiranglar deganda tekshirib boqaylik. Tekst qanday ekan? Qarang. But I did not send cards to my friends. Okay? I did not send cards to my friends. Buni yana bir xil nima deganda aslida bizga berilganda I did not send my friends cards. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, cho'qim enjoy qilgan bo'lishingizni umid qilaman, savoldoshlar. Unda bo'lsa biz keyingi darsda ko'rishaylik. Siz qanday qilsiz hamda to'xtab qolmay bo'lsa, bu darsni qaytadan o'zingiz bir qatim ko'rib chiqsiz. Anondan keyin pishqilindi bu dars. Okay? Unda bo'lsa, thank you very much. I will see you in the next lesson.